Keling. Suhbatga kelgan. Kechirasiz. Suhbatga kelgandim. Ketishim mumkin. Kelinglar, baravariga suhbat o'tkazamiz. Siz qayerda o'qigandingiz? Jahon tillar, moliya, huquqshunoslik va yana bir ikkita joylarda. Tushundim. Qayerda o'qigandingiz? Shu texnikumga. Qanaqa tillarni bilasiz? Ingliz tili, xitoy tili, koreys tili. Koreyschasida ajoyib deb bering-da. Nomi uchitda. Nomi uchitda. Siz qanaqa tillarni bilasiz? O'zbekcha, buxorochani ham bilaman. Mana buxorocha nimadir deb beraymi? Uzrda, nechi pul oylik bo'lsa ishlaysiz? Minimum 3000 baks, bonuslaridan tashqari. Nechi pul? 1 million so'm. Ha, ko'pmi? Ha, 700 ming ham bo'laveradi. Hozir qaytaman. Nima har doim shunaqa? Nimaga haqiqat yo'q bu dunyoda? Nimaga haqiqat yo'q? Sizni ishga ololmayman-da. Ну ладно, yaxshi. Charchamang. Manchi. Olindingiz ishga, olindingiz. Qachon ishga chiqaman? Bugundan chiqsangiz bo'ladi. Xudo, gapirishga tilim bor, lekin haq Nimadir dedingizmi? Yo'qol ishga!